Bir yigit, mayxo'r bir yigit, Alloh qalbiga bir insof berib, "Ke, shu man ham bir yoshim katta bo'lib qoldi, bir masjidga boray", deb peshin namoziga ketdi. Namozga kelsa, farz namozida turganda telefonini o'chirish yodidan chiqibdi. Farzda turgan chog'ida telefoni jiringlab ketibdi. Namozdan keyin odamlar yopirilib kelib, haligi yigitning ustiga: "Qanaqa odamsan, ahmoqmisan, jinnimisan, nega telefoningni o'chirmaysan, bunaqa qilsang nega namozga kelasan, nega halal berasan?" deb turib, uch to'rttasi yopirilib kelib, vajohat bilan yigitni ustiga kelib shu gapni gapiribdi. Qo'rqib ketibdi. Chunki u bilmay qoldi. Yodidan ko'tarildi o'chirish. O'zi birinchi kelishi ekan, Alloh bir tavfiq berib. Xafa bo'lib, to'g'ri qatnab yurgan qahvaxonasiga boribdi, mayxonasiga. Borib, "Quy" debdi. Ko'tarib bittasini ichibdi. Yana "Quy" debdi, yana ko'tarib ichibdi. Uchinchisini quyib qo'ygan ekan, xayol og'ushida o'tirsa, qo'li stakonga tegib tushib ketibdi. Chil parchin bo'lib yerga sinibdi. "O, bu endi bu yerdan ham bir qattiq gap eshitaman", deb tursa, o'sha yerni egasi kelibdi-da, yelkasini silab, "Xijolat bo'lmang", debdi. "Haligini singaniga xijolat bo'lyapsizmi? 100tasi sinmaydimi?" debdi. "Insonni qalbi sinmasin", debdi. Qarangki, birgina o'sha yerdan shirin so'z topgan yigit yana o'sha ishni davom ettirib, o'sha yerni doimiy yana mijoziga aylanibdi. Nega biz yaxshi so'z aytolmaymiz? Bir-birimizga qo'pol gapiramiz. Ko'chalarda yurasizlar. Sal yo'lingizni to'sib qo'ysa, sal sizga xalal bersa, ana keyin aytishni ko'ring. Oldingizni to'sib, nimalarnidir gapirib, nega musulmonlar bir-biriga yaxshi gap gapira olmaydi? Nega biz bir-birimizga